Farg'ona viloyatining So'x tumanida olmalar g'arq pishdi. Tog' bag'ridagi olmalarni ayollar terishga kirishdilar. Agarda terilmasa, sovuqda qolib olmalar zararlanishi mumkin. 9 gektar yerga bundan 34 yil avval Isroil akaning otasi 2000 tup olma daraxtini ekkandi. Bu yerlar toshloqlar joy bo'lgan. Shu toshloqlarni toshloq parto yerlarini o'zlashtirib bog' yaratdi. Bog'imizda ichida 5 yulduz, Krebson, Smarenka, Shaptoli, Urek hamma xillardan ekilgan. Tog' bag'ri, manzil ham toshliq yerlar. Shunga qaramay bu yerni obod qilishga kirishdilar. Ammo olma yaxshi hosil berdi bu yerda. Shu sababli manzil tanlangan. Toshliq yer bo'lgani uchun, ham havo salqinligi uchun mana hashavatlar kam tushadi bunga. Kuchli nima bo'ladi bu? Shuning hisobiga aslan shu o'rik bilan nima havoga mos keladi. So'x tumanimizga shu tomonga havosiga suv mos keladi narsalar. So'x tumani tog'li hudud bo'lgani uchun bu yerga ertaroq sovuq tushadi. Shu sababli oktyabr oyining boshlarida olmalarni terish boshlanadi. Terilgan olmalar saralanadi, qog'oz qutilarga solinadi. Ana keyin eksportga tayyor. Boshqa hududlarga nisbatan So'xning olmasi ajralib turadi. Avvalo ta'mi bo'lsa, ko'rinishi ham bo'lakcha. Buning sababi bor deydi bog'bon. Buni farqli joyisi ta'midan, shirinligidan. Havo salqinligi uchun ichiga ta'm kiradi olmaning ichiga. Shirin bo'ladi ham dorlamagan-ku bu narsa. Shuning uchun shirinligi yaxshi. Boshqa nimalarga nisbatan yaxshi chiqdi olmasi. 100% chashmani buloq suvidan ichadi u. Shuning uchun shirinligi uchun shundan. Olmalarni daraxtdan uzish, ularni saralash uchun mahalladagi ayollar hasharga chiqadilar. Kimdir daraxt tepasiga chiqib olma uzadi, yana kimdir uni saralaydi. Boshqalar esa qutiga soladi. 9 gektar yerdan yiliga 100-150 tonna olma oladilar. Bog'bon buning siri bor. Har bir olma daraxtiga yaxshi gaplarni so'zlaymiz deydi. Gullagan paytdan boshlab shu gaplashib, yaxshi mevalar bersin, hosillar barakasini bersin deb gaplashamiz. Dadamdan qolgan meros. Bu olmalarda endi, bu olmalarda endi yosharib yana parvarishlab davom etamanda. Mana bu olmaga alohida ahamiyat berishingizni so'radim. Chunki bir tarafi qizil olma, bir tarafi yashil olma. Va aytishlariga qaraganda bu yerda o'sha bog'bon ota mana shu olmalarni bir vaqtlar payvandlagan va natijada bitta daraxtda ikki xil meva beradi. Yana bir olmaga alohida e'tiboringizni qaratmoqchiman. Mana bu olmani qarang. Rangini qarang. Qop-qora va ochig'i So'xni olmasi juda mazali va bog'bon akaning aytishlariga qaraganda olmani shirin bo'lishining asosiy sababi chashma suvi deydi. To'g'ri, masofasi ancha uzoq, ammo tog' bag'ridan chashma bulog'i suvi o'tib bo'lsa-da Isroiljon akaning bog'iga yetib keladi.